Hayda aka. Akalar zo'rlardan, yiriklardan mana bunaqa 100 talik, xudo xolasa Edilboy Arashandi soni cheksiz, mana buni qarang. Soni cheksizdan kelgan videoni oxirigacha ko'rib turinglar, xudo xolasa narxlar ham yermidan bitta bo'ladi. 200 bosh kelgan o'zi ham akalar mana. Soni cheksiz. Like-ni bosib turinglar. Maza qilib boqadigan, haqiqiy boqsang zo'rini boq deydi-yu. Xudo xolasa ulgurib qolinglar. Ularda общий soni 10. Ikkinchi partiyamizga ham akalar go'zallardan, xudo xolasa bular ham haqiqat tarozini ham buzadigan gigantlar bo'ladi. Uchinchi partiyamizga ham zo'rlar, yiriklari, xudo xolasa boqib maza qiladigan, xudo xolasa pulni o'stiradi. To'rtinchi partiyamizga ham go'zallardan, zo'rlardan, mashalloh, mana bu narsalarni haqiqiy qo'ydi tushungan. Beshinchi partiyamizga ham akalar zo'rlari, 4 dona ozgina sozgina pishgan qo'zilar, haqiqiy maza. Oxirgi partiyamizga ham zo'rlar, xudo xolasa katta-katta bo'lib qolgan, xudo xolasa qo'zilar. Soni 4 dona. Assalomu alaykum saroy obunachilari, akalar, sizlar uchun xudo xolasa mana bunaqa sifatli qo'zilarni zo'rlardan kelgan laykni bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Sizlar uchun xudo xolasa arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz. Biz bugun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Akalar, laykni bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlardan so'raydiganimiz bitta layk. Mana bunaqa sifatli zo'rlardan kelgan. Bugun hafta kuniga juma, ulug' ayyom kun, 17 aprel. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka, Charchamang. yaxshimisiz? Mazangiz yaxshimi? Ishlab bo'lyaptimi? Charchamasdan. Assalomu alaykum obunachilar. Xudo xolasa bugunga o'sha 5-6 partiya qo'y chiqadi. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Zo'rlardan chiqarib beraman, xudo xolasa. Partiya partiya qilib. O'sha seleksiya akalarni tarqatib qo'yamiz. Zo'rlardan Gap yo'q. kelgan. Xudo xolasa akalar seleksiyaga tushadigan zo'rlardan, zotga 100 emas, 200% tushadigan zo'rlardan kelgan. Laykni bosib turasizlar. Birinchi partiyamizda soni nechta, Muzaffar aka? Birinchi partiyaga 10 dona aka. 10 dona sol, 10 dona sog'liq, 10 dona sog'liq. Bitta qo'chqor, 11 ta soni. Bitta oila ekan, Ha, to'g'ri? bitta oila qilib qo'yganmiz. O'zi hammasini o'sha partiya partiya qilib oila oila qilib qo'yganmiz. Gap yo'q. O'sha O'zi oladi odam qo'chqorni qidirmaydi-da. 10 dona ekan. Mana buni olib qo'ysangiz, akalar, kuzgacha boqing. Buni aka qanchada endi qo'shsa bo'ladi qo'chqorga? Bular o'zi to'qliga o'tib qoldi. To'qliga o'tib qo'ygan, ha? Mashalloh. Qo'chqorni qo'shib qo'ygan bitta zo'rini. Sifatni qarang, sifatni. Bir 600 dollar, 700 ga oladi demaydi, o'sha ichida ketaveradi bu ham o'sha narxida. Gap yo'q. Bitta ketadi. Qo'chqori ham ichida ketaveradi, Ha, akalar. hammasi bitta ketaveradi. Ulgurib qolinglar haqiqiy ishqibozlarga zo'ridan. Ular endi baribir toza arashanmasa chatishgan. Yo, endi chatishgan tozasini 2000 dollar, 3000 dollarga ham bermaydi, to'g'risida tozasini. Albatta. Tozasi to'g'risi, Chatishgan. kichkina qo'zisi ham, yangi tug'ilgan qo'zisi ham 2000, 3000 dollar ustida turadi. Lekin mana bu narsani olsangiz o'sha tozadan qolishmaydi. Ular ham sifati zo'r. Xudo xolasa akalar, bu ham qaytaraman. Qo'chqorlari 100 kilo, 150 kilo, 200 kilogacha chiqyapti. Boqsangiz maza qilib boqadigan, haqiqiy boqsang zo'rini boq deydi-yu. Xudo xolasa ulgurib qolinglar. Ularda общий soni 10 dona ekan, bitta qo'chqor qolgani Bitta sog'liq erkagi ekan, bor. 9 ta sog'lig'i bor ekan. Endi bularda доставка sini qayergacha yetkazib berasiz? Доставка sini. Доставка sini Samarqandga yetkazib beramiz. Ko'pchilik Toshkentgacha deyapti, Samarqandga yetkazib beramiz. 10 tani olsa Aslida Samarqandgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Kelishilgan Доставка sini. holda. Kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Shu 10 tani olsa Samarqandgacha ketaveradi, бесплатный. Ha, 11 ta soni, 10 Ha, ta 11 soliq, ta. bitta qo'chqorda. Ha, uzr, men adashibman. Xudo xolasa 11 tani olib qo'ysangiz Samarqandgacha бесплатный kirib boradi. O'zbekiston bo'ylab bor доставка, lekin kelishilgan holda. Akalar, ulgurib qolinglar. Buni yosh oyligi qanaqa endi? Yosh oylari bu 4 oy, 5 oylik atrofida. 4 oy, 5 qo'zilar, ha. oylik atrofidagi Ha, qo'zilar. past to'qlik o'tib qolgan qo'zilar. Ko'ryapsiz, Gap. bo'ylari ham novchagina, xudo xolasa bitta ikkitasini o'lchab ham beraveramiz. Avgustda qo'chqorga qo'shishaveradi, ha? Ha, avgustda xotirjam qo'chqor qo'shsa bo'laveradi. O'zi qo'zini pishganini Shular. qaydan bilsa bo'ladi? Mana Hoji aka, mana tulagisi kelyapti. Mana shu qo'zini pishgani bo'ladi o'zi. Shularchi mana. Bo'ylarini ham bir o'lchab ko'rsatamiz. Реально Qani? bo'lsin haligi. Mana. Sakson To'xta, to'xtang, bag'riyapti. Teskari tushyapsiz, a? Mana. 80 ga yaqinlashyapti, 75 Xudo plyus xohlasa, ekan. ha, 75 plyus. Urg'ochisi. Urg'ochisi shunchalik bo'lsa, xudo xohlasa. Mana mana shu qo'chqor ham- urg'ochini o'sha qo'chqor yegan bu mana. Qo'chqor sifati Mana zo'r ekan nechi lekin. so'shang aka. olishaveradida endi mana. 75 chiqay deyapti. Xudo xohlasa hammasining gavdavoshi yaxshi bulardi. Qo'chqorda sifati zo'rdan qo'shgan Quvvat. ekan. Xudo xohlasa mana shu qo'chqor ham akalar boqsangiz, o'sha 1000 dollarlik qo'chqorlardan qolishmaydi. Xudo xohlasa boqib, 1-2 oy, 3 oy boqing, o'shalarga dam beradigan bo'ladi. Mana bu ham dahshat ekan. Bularda aka baribir ming gapirganimiz bilan narxi Narxi Toza arashani narxi bo'lib ketmaydimi? Yo'q, narxi $1000, $2000, $3000 bo'lib. 5 million undaqa narxi yo'q. 4.5 dan beraman, bir joyga olishsa. 4.5 dan. Dastlabkasini qilib 4.5 dan beraman. Kami ham bormi? O'tib beraman. Sizning kanalingizda yangiman, birinchi obunachiman. O'tib beraman. O'tingchi. 50 ming emas, 100 mingni o'tib beraman, olib maza qilishsin. 4 million 400 dan. 4 million 400 dan. Asli bundaqalarni 5 million ustida chiqarishyapti. To'g'risi, kanalingizda yangiman, qo'y ko'p. Aka, bunday narsada maqsad sotish, to'g'rimi? Maqsad sotish. Ilojini boricha aka, yengil-yengil qo'ying, tars-tars sotib yuboring. Bitta yerga olsin, ammo tanlab olishga kelishamiz. Bitta yerga olsa 4 million 300 ming so'mdan olsin, dastlabkasini qo'yib beraman. Barakasini bersin. 4 million 300 dan. 4 million 300 ming so'mdan. Ertaga telefon qilishsa, tag'in sotilib ketdi, unaqa bunaqa. Yo'q, yo'q, undaqa bo'lmaydi. Qo'y siyroq. Постоянно bo'ladi sizda. Tagi siyroq bundan. Gap yo'q. Постоянно bo'ladi. Xolos, постоянно bo'ladi. Sotilib ketsa ham yangi olib kelaveringlar akalar. Videoni qachon ko'rayotgan bo'lsangiz ham bemalol telefon qilavering. Soat 11-12 da qilsa ham ko'taraverasizmi? Ha, bemalol 24 soat aloqadamiz. Gap yo'q. Xohlagan paytingiz soat 12 da ko'rayotgan bo'lsangiz ham, kechqurun yarim kechasi ko'rayotgan bo'lsangiz ham bemalol telefon qilavering akalar. Xudo xolasa akamizda bemalol vaqt bor. Ishlari shu, o'shani hisobiga bemalol telefon qilavering. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. 4 million 300 ming so'mdan bir joyga tanlab olishgachi. Kelishamiz tanlab olishga. Gap yo'q. Aloqaga chiqarasizlar akalar. Ikkinchi partiyamizga ham akalar go'zallardan, Xudo xolasa, bular ham haqiqat tarozini ham buzadigan gigantlar bo'ladi. Bu son nechta ekan buni? Buniki 10 dona aka. 10 dona, mashalloh, mana yuzlarini qarang. Boqib maza qiladigan seleksioner aka-ukalarimizga tavsiya qilamiz bu narsa. Akalar, jaydarning narxida bo'ladi lekin. Lekin mana bu o'zi toza arashanga ham o'xshar ekan lekin. Xudo xolos, toza alex ko'p ekan. Buni ham bitta qo'chqor bor aka mana. Oq yuz, oq quloqlar. Qo'chqorni ham shu tozasini qo'shqaman. Qo'chqor ham, ha, sifat dahshat ekan qo'chqorni ham. Yuzlarini hamma yo'g'i kelgan qo'chqorni. Quloq ham shalpang quloq ekan. Tumshug'iga yetyapti qulog'i ham akalar, hammasi ko'ryapsiz. Tik dumba, ichida shalpi dumba, unaqa bunaqa xunugi yo'q. O'shani hisobiga akalar mana bu narsaga qiziqinglar, haqiqiy qiziqadigan, oladigan narsa ekan. Buni aka 10 dona dedingiz, ha? Buni soni 10 dona, bir pachka. Asli bitta obunachimizni qo'ylari hammasi. Aha. Bitta tortishadi, buni hali qilishmaydi. Ko'ryapsiz sifatini ham. Sifat zo'r ekan. Hammasiniki zo'r, bir-biridan chiroyli. Bitta qo'chqor qolgan sog'liqmi? Bitta qo'chqor qolgan sog'liq aka. 9 ta sog'lig'i bor, bitta qo'chqori bor. Buni ham kuzda qo'shishaveradi, Xudo xolasa. Ha, Xudo xolasa qo'shib qo'yishaveradi, o'zi qo'chqorim bilan birga yuraveradi bular. Bo'ylari bir 65-70 chiqadimi? Xudo xolasa chiqib qoladi aka. 65-70. Asli buni bo'yiga olinmaydi, mana bu narsani sifatiga olinadi. Quloqlar ham ko'ryapsiz, yuz ham ko'ryapsiz, oq yuz, oq quloq, hammasi kelishgan. Ko'pchilik buni javdarga solishtirib qo'yadi, unaqa qo'ymas aka, prosto qo'ymas. Jaydari qo'ymas. Sifati zo'r ham qo'yiladi. Jaydari bilan akalar solishtirmanglar. Jaydari qo'y bilan buni anchagina farqi bor. Jaydari qo'y ham to'g'ri o'zgaradi, lekin mana bu narsa qaytaraman 100 kilo, 150 kilo, 200 kilogacha tarozini buzadigan nima bo'ladi, qo'chqorlari ham. Sog'liqlari ham kamida 85-90 bo'ladi bo'ylari. Buni dastlabkasini qayergacha qilib berasiz? Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab kelishadigan holda qilib beraveraman aka. Aha. Dastlabkani o'ylashmasin, dastlabkasi mutlaqo tekin, bepul. Gap yo'q. Bexijolat. Dastlabki Xudo xolasa besplatni bo'ladi. Bularda yosh oyligi qanaqa? Yosh oyliklari bir 4 oylik ag'bag'da qo'zilar aka. Maşalloh. Lekin bunaqa sovliqlari kamdan kam kelyapti. Sovliqlarni topish oson emas hozir bu narsani. Gazi ham uzun ekan, bunaqasiga gazi ham uzun, e'tibor beringlar akalar. Bu narsani qiziqadigan ishqibozlarga tavsiya qilamiz. Buni endi baribir eng qizig'i narxi bo'ladi aka. Qani bir narxini Endi narxi aka bo'ladi, sifat unaqa ekan, bunaqa ekan deb narx qo'yish keragi yo'q, to'g'risi. Jaydar narxida qo'yib berasiz. Xudo xohlasa yengil qilib beraman. Bularni ham mayli 4 million 300 dan bersin, dastlabkasini qilib beraman aka. Ikkinchi partiyamiz bu aka. Asli ulardan kerak bo'lsa kuchlik. Kuchlik, lekin partiya narxi tushadi-da baribir. Bo'ldi aka, 50 ming ekan bersin. 50 ming sizga yarashmaydi. Bo'ldi, 4 million 200 dan bersin, dastlabkasini qilib beraman, o'ylamay olsin. Barakasini bersin. Mana bu boshqa gap. Akalar 4 million 200 ming so'mdan to'g'risi вообще darim narx bo'lyapti. Nimaga deganda buni kelajagi bor, haqiqiy zo'r narsa. Jaydar narxida bo'lyapti. Jaydar qo'ydi ham, qo'zini ham shunaqa chiqaryapti, 4 million 200 chiqaryapti. Lekin mana buni olib qo'ysangiz, qaytaraman, tarozini buzadigan bo'ladi. Ulgurib qolinglar. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. 3-chi partiyamizga ham zo'rlar, yiriklari, Xudo xolasa boqib maza qiladigan, Xudo xolasa pulni o'stiradigan variantlari. Buni son nechta ekan? Aka, buniki ham 10 dona. 10 dona, ozgina, sozgina, bir pachka. Bir pachka. Nechta qo'chqor, nechta sog'lig'i bor? Aka, buniki ham bitta qo'chqor bor mana. Ungilar o'zi tulaydiganlardan buniki ham. Mashalloh, o'zi qo'zini pishganini shundan bilsa bo'ladi. Mana tulayapti. Marjonlari ham bor ekan Bu ham bo'ynida. Qo'chqor aka. Bu ham qo'chqor. Sifat zo'r ekan lekin. Bular yosh oyligichi? Yosh oylar aka 3,5 oy 4 oy atrofida bularniki ham aka. 3,5 oy 4 oy atrofida. Dastavkasi buni ham обязательно bo'ladi, ha? Ha, mutlaqo bepul aka. Bexijolat nima qilishaveradi. Akalar, aloqaga chiqarasizlar, dastavkasi bесплатно kirib boradi. Bir og'iz telefon bilan ishingiz bitadi. Aytilgan narxlardan o'tib ham berasiz, bo'ladigan narx. Aytilgan narxda o'tib beramiz. Qo'y oladan odam telefon qilsin, qo'y olchiydi bugun aka. Gap yo'q. Sizda o'zi hammasi o'sha Arashan Edilboylar chachishgan, chachishgan aka, hammasi terilgan aka. Gap yo'q. Bularda endi bo'ylari bir 70 chiqib qoladimi? Shunaqa 70 minus plus bor aka. 70 plus minusda. Zo'r ekan, lekin qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. Narxichi buni? Aka, narxini bularni 4 milliondan beraman. 4 million so'mdan. 4 milliondan. 4 milliondan olsin. Uylarga kirib boradi, ha? Uylarga kirib boradi, bir joyga olsin. Endi partiya narxlar tushib boryapti, ha? Aka, partiyadan partiyaga tushirib beraveraman aka. Yo, bundan ham o'tamiz-da, 3-chi partiyamizga. Aka, bundan aka 100 mingdan o'tib beraman aka. 200 mingdan o'tib berasiz. Aka, unda bizda qoplamay qoladi. Qoplaydi, nimaga qoplamaydi? Oz bo'lsin, lekin barakali bo'lsin. Laykni bosishadi obunachilar. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turishadi. Bosishadi, xudo xolasa. Bo'ldi, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar. 3 million 800 ming so'mdan ketaveradi bir joyga. Barakasini bersa, haqiqiy zo'r narx bo'ldi. Akalar, aloqaga chiqarasizlar. 3 million 800 ming so'mdan bir og'iz telefon bilan uyingizga kirib boradi. Zo'rlar Arashan Edilboylari, xudo xolasa tarozini buzadiganlar. Keyingi partiyamizga navbat beramiz. 4-partiyamizga ham go'zallardan, zo'rlardan, mashalloh, mana bu narsalarni haqiqiy qo'yni tushungan, Arashan Edilboyni tushunadigan zo'rlarini tushunadiganlar xullas juda yaxshi biladi. Bu o'sha tushunadan tanigan odam oladi aka bularni. Garbonoslar ham zo'r. Buni mana bunisi qo'chqor emasmi? Ash qo'chqor ekan, ha? Qo'chqor aka, oq dumba, hozir dumbadan ketgan tulashdi mana. Tulashni boshlagan dumbadan. Mana, qo'chqor bilan. Mashalloh, mana bu narsa. Zo'rini qo'shqamiz qo'chqorni ham. Qo'chqorni haqiqiy zo'r qo'shilgan ekan. Bolani ham zo'r beradi. Bularda yosh oyligi qanaqa endi? Yosh oylari 3 oy bag'da qo'zilar aka, 3,5 oy. 3 oy, 3,5 oy atrofidagi qo'zilar. Bo'ylarichi? Bo'ylari o'sha 65 olish olsin, 70 ham chiqadi. Ha, 65 plyus deb beraverasiz. 65 plyus olish olsin. Son nechta? Son 7 dona, bitta qo'chqori bor ichida. 7 dona, 6 tasi ovloq, bitta urg'achisi bor. Gap yo'q. 6 ta urg'achisi bor, bitta qo'chqori bor. Qo'chqorni ham sifati zo'r ekan, mana buni qarang. Oq yuzi, oq quloq, quloqlari ham haqiqiy shalpan quloq ekan. Bularda endi narx qanaqa bo'ladi? Dastlabkasi buni ham обязательно bo'ladigan narsa. Обязательно bo'ladi aka dastlabkasi. Bunga o'sha 3 million 800 dan bersin aka. 3 million 800 dan kam bor. Olish olsin, o'shandan yaxshi. Bo'p 50 ming kam bersin. Yo'q aka, 50 ming sizga yarashmaydi. Bo'ldi, 3 million 700 dan olsin, ammo bo'ladigan narxini qo'yyapmiz ammo. Barakasini. Hammasininkini. 3 million 700 ming so'mdan zo'r narx. Akalar, aloqaga chiqarasizlar. 4-chi partiyamizdagi qo'zilar xudo xolasa 3 million 700 ming so'mdan bir og'iz telefon bilan uyingizga kirib boradi. Qo'yni tanlab turib mana shu deb skrinshot qilib tashlasangiz ham bo'ladi. O'sha uchun ko'rsatyapmiz ilojini boricha. Narxi plyus bo'ladi ammo. Tanlab olishga. Ha, tanlab olishga ozma. Asli optim ketadigan narsa ko'p emas, soni ham 7 dona. Asli ozgina, ozgina bitta oila ekan o'zi asli. Bir oila qilyapti. Hammasini usti bitta-bitta oila qilib qo'yamiz. Gap yo'q. Akalar, aloqaga chiqarasizlar, keyingi partiyamizga navbat beramiz. 5-partiyamizga ham akalar zo'rlari. 4 dona ozgina, sozgina pishgan qo'zilar haqiqiy maza qilib boqadigan. Buni son 4 dona ekan, ha? Hammasi qo'chqor. Qo'chqorchi aka. Hammasi qo'chqor ekan, mashalloh. Hammasini partiya-partiya qilib kraskalarni, metkalar urib qo'yganmiz har xil nimada. Skrinshot qilib mana shu deyishsa, xudo xolasa aytaverasiz-da bemalol. Shunday aka. Skrinshot qilib tashlashadi, mana shu deb bir martada tanisa bo'ladigan ekan o'zi asli. Hammasi kraska qilib, metka qilib qo'yilgan ekan. Bularda yosh oyligi qanaqa? Yosh oylarda aka 4 oy, 5 oy atrofida qo'zilar bular. 4 oy, 5 oy. Yoshi ham katta ekan, gavdasi ham birinchi partiyamizdan ham kattaroq shekilli. Ha, boshida xolasa yaxshi, sifati ham o'zi hamma yo'g'i kelgan qo'ylarda. Gap yo'q. Birorta bir xunuk qo'y tushmaydi xolasa. Qo'ylari bir 70 chiqib qoladi, xudo xolasa. Ha, 70 da xolasa plyus olishaveradi. Gap yo'q, qo'ylari 70 chiqib qoladi. O'lchab ko'rilgan yo'q akalar, lekin ko'z taxminga aytilyapti. Hamma narsa baribir narxi bilan qiziq. Qo'y arzon bo'lsa, odamlar olaveradi, xudo xolasa. Qani? Aka, bularni 4,5 dan emas, 4 million 200 dan bersin obunachilarimiz. 200 ga nima bor? 4 beravering. Aka, undan qoplamay qoladi. 4 million 100 dan bersin mayli aka. Yo'q, 4 dan qo'yamiz aka. Bo'lmasa qo'ymay qo'yaylik. Qo'ysak 4 dan qo'yaylik. O'ylanmang, o'ylanmang. Baraka. 4 million 100 dan qilib bersin mayli. Dastavkasini qilib beray. 4 milliondan qo'yaylik aka. 4 milliondan. Ha. Obunachilar sara bo'lyapsiz aka. To'g'risida. Endi olgan odam baraka topish kerak-ku, maza qilib boqish kerak. Mayli, olsin, lakni bosib, qo'llab-qo'llab tursin, 4 million so'mdan mayli. Baraka topsin aka, barakasini bersin, gap yo'q. Obunachilarimiz xursand bo'lamiz. Akalar, hammasi qo'chqor, 4 dona ozgina, ozgina. 4 million so'mdan shalpang quloq zo'rlar uyingizga kirib boradi bir og'iz telefon bilan. Bo'lmasa akalar, keyingi partiyamizga navbat beramiz. Oxirgi partiyamizga ham zo'rlar, xudo xolasa, katta-katta bo'lib qolgan, xudo xolasa qo'zilar. Soni 4 dona, bitta qo'chqor, 3 ta sovlig'i bor ekan, ha? Ha, bitta qo'chqori bor, 3 ta sovlig'i bor aka. O'zi bitta-bitta oila-oila qilib ajratib qo'ygan ekansiz, a? O'sha hammasini xillab qo'yilgan-da aka. Gap yo'q. Qiynalishmaydi olgan odam ham, katta oladimi, kichkina oladimi mana. Sharoitiga, hammani sharoiti har xil aka. Bu ortig'i bor xolos aka, bu qo'chqorni. Bu haligi yana nima deb hali qilishmasin aka. Gap yo'q. Zo'rlardan ekan akalar. 4 dona. Ular yosh oylik qanaqa? Yosh oyliqlari aka bir 2,5 oylik abag'da qo'zilarda bular. 2,5 oylik atrofida. 2 oylik, 2,5 oylik atrofida. Oq yuz, oq quloq, shalpang quloqlari. Bular dastavkasini qayergacha qilib berasiz? Dastavkasini o'ylashmasin aka, dastavkasini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Gap yo'q. Aloqaga chiqasizlar akalar, dastavkasi xudo xolasa qilib beriladi. Buni baribir eng qizig'i narxda. Qani? Narxi obunachilaringiz. Narxi arzon bo'lsa ketaveradi, xudo xolasa. Arzon-arzon, ha, arzon-arzon qo'yib tashlang. Narxini 3 million 500 dan bersin, dastavkasini qilib beraman. Yo'q, 3 million 500 demang, tushasiz. Obunachilaringiz oxir partiyalar uchun yengil qilib beryapman. Qani? 3 million 450 dan bo'pti. 50 ga nima bor? Yana 3 million 400 dan olib, lakni bosib tursin, baraka topsin olib. 3 million 400 dan yana tushib berasiz. Ya o'zi shunda dastavkasini qilib beraman ichida. Xudo xolasa, akalar, yaxshi narx bo'lyapti. Kelajagi bor, zoti bor narsa. Aloqaga chiqarasizlar, xudo xolasa o'sha 1000 dollarlik qo'chqorlarga ham, qo'zilarga ham dam beradigan zo'rlardan. Bo'lmasa videolarni yakunladik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sizlar uchun arzonlardan, zo'rlardan chiqarishda davom etamiz. Bizni kuzatishda davom eting.